Qaynonam shirkiy gaplarni ko'p gapiradi. Men kelinligim uchun biror nima deb gapira olmayman. Chunki fe'li yomon. Xo'jayinim bor bo'lsa shirkda qaytaradi, lekin qaynonam qabul qilmaydi. Shunday paytda qiynalib ketaman. Qalbimdan inkor qilaman u, lekin tilim bilan qaytara olmayman. Shunda men gunohkor bo'lamanmi? Bismillah, alhamdulillah, ussalatu wassalamu ala rasulullah va ba'd. Hozirki sizni muomalangizda qayna bilan kelin o'rtasidagi holat butun hayotimizda biz shu holatda yashab kelyapmiz hozir o'zi. Atrofimizdagi munkar ishlar, boshqalar aytay desam tilim kuyadi, aytmay desam dilim kuyadi deydi-ku. O'shanday holat. Endi bunday holatda nima qilishim kerak? Buni javobi bizga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Makkadagi holatlari. Fattaqulloha mastatotum. Qo'llaringdan kelgancha taqvo qilinglar degan. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amakilari Abu Tolibni yaxshi ko'radilar. Juda ham chiroyli bir muomala bilan u kishiga tushuntirardi: "Ey amaki, la ilaha illalloh deng, sizni shafoat qilaman qiyomat kunida." O'lguncha aytdilar. Shu bir gapni to o'lishda ham boshda turib aytdilar, aytmay o'lib ketdi shu kishi. La ilaha illalloh demay. Shuning uchun inson qo'ldan kelgancha da'vat qilish kerak. Siz o'sha qayningizni shirkiy gaplardan qaytarishingiz bu qayningiz uchun qanchalik foydali narsa aslida. Lekin u kishi tushunmaganligi uchun sizdan xafa bo'ladi, mojaro janjal bo'ladi. Endi mojaro janjal bo'lmasin deb, nima bo'lsa bo'lsin deb tashab qo'ysangiz, u odamga, u ayolga siz yaxshilik qilgan bo'lmaysiz, yomonlik qilgan bo'lasiz aslida. Shuning uchun inson bir hikmat bilan, mavizatul hasana bilan yondashib, amr ma'ruf nahiy munkarni hech ham to'xtatmasligimiz kerak. Hech ham to'xtatmasligimiz kerak. Biz hozir masalan mana shu darslarni qilishdan maqsadimiz ham shu. Maqsad shuki, birovga bir yaxshiligimiz tegsin, odamlar bir halol haromni o'rgansin, Allohni tanisin, dinga qaytsin degan maqsadda, odamlar tushunchali bo'lsin degan maqsadda qo'ldan kelgancha bir harakat qilinayotgan joyi. Hayotimiz mana shundan iborat bo'lishi kerak hammamizda ham. Alloh subhanahu va taolo har kimni ajrini, holatini o'ziga qarab beraveradi. Haqiqiy hayot qiyomatda, oxiratda bo'ladi. Va inna darul oxirata lahiyal hayvon law kanu ya'lamun. Oxirat hayoti haqiqiy hayot agar odamlar bilsa. Bu dunyo hayotida lazzat, rohat yo'q o'zi. Chunki biz qiyinchilikda yaratilganmiz. Laqad xalaqnal insana fi kabad. Biz insonlarni mashaqqatda yaratdik degan. Hamma narsasi bo'lsa kun sovib ketadi. Kun isib bo'lmasa isib ketadi. Yoki kasal bo'ladi, bir yoqdan muammo chiqadi, muammosiz odamda o'zi yo'q. Mansabdorlarda katta muammo, boylarda undan katta muammo, kambag'allar o'zi muammoda. Bir umr, ya'ni hammamizning boshimiz muammodan chiqmaydi. Bu hayot mana shundan iborat. Shunday ekan, mana shu hayotda ya'ni qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilib, odamlarga bir ma'rifat tarqatib, o'zimiz bilganimizga amal qilib yashab o'tishimiz kerak. Munkarni qaytarish nimalari bor, qoidalari? Bu shuki, siz munkar inkor qilgan paytingizda undan ko'ra kattaroq zarar chiqib ketmasligi va aniq munkar bo'lsa, o'shani bir hikmat bilan, chiroyli gap bilan qaytarish. Endi bizda ma'lum qayna bilan kelin o'rtasida katta bir farqliliklar bor. Ya'ni qayna u nariyoqda unga kelin gapirishi mumkin emas, pastdan tepaga qarab gapirilgan bo'ladi. Uni bir gapirish uchun bir yo'lini qilib topib gapirish kerak bo'ladi. O'sha holatlarda siz hikmat ishlating, aql farosat bilan, yaxshilik bilan tushuntiring. Qancha holatlar bo'lgan tushunib ketgan. Shuning uchun o'sha va yana sizda ko'proq masalan hozir xo'jayinim gapirsa oladi deyapsiz-ku, xo'jayiningiz gapirsa bu narsalarni tushuntirib gapirsa, masalan bir gapirganda bir narsani inkor qilib tashlash boshqa, tushuntirish boshqa. Bizda ko'pincha yoshlarda shu narsa bo'ladiki, masalan kattalar bir narsa gapirsa, bu shirk bu. Bu xato degani bu odamga juda qattiq tiyib ketadi. Xuddiki sen mushriksan, sen kofirsan, sen bilmaysan, johilsan degan tamg'ani berib qo'yiladi-da. O'shaning uchun buni uzoqdan olib kelib turib, Allohni tanitish kerak avvalambor. Shirk qilayotgan odamga Allohni tanitish kerak. Nima uchun shirk qiladi? Shirk qilayotgan odam Allohni tanimaydi. Allohni tanitish kerak, ma'rifat tarqatish kerak. Ma'ruzalar eshitsin, yaxshilikni bilsin, Allohni tanisin. O'sha bilan inshaalloh sekin-sekin shirklari chiqadi. Vallohu alam.